assalomu alaykum ramzan qodirov ukraina prezidenti vladimir zelenskiyga televideniyedan ish taklif qildi zelenskiy qarshilikni to'xtatib tinchlik muzokaralar stoliga o'tirish chaqirig'imizga javob berishi bilanoq biz unga shunday imkoniyat beramiz hatto unga grozniy televideniyasida alohida shou tashkil qilishimiz ham mumkin harbiy operatsiya tugagandan keyin ukrainaning sobiq prezidenti qayerdandir pul topish kerak bo'ladi unga checheniston terma jamoasida qumnoqlar va zukkolar klubi tarkibida o'ynash imkoniyatini ham berishimiz mumkin deb yozgan checheniston rahbari qodirovning ta'kidlashicha taklif cheklangan muddatga amal qiladi keyin juda kech bo'lishi mumkin deydi ramzan qodirov